Deganlar kim vatanni sevmoqlik iymondandir. Tirikligi badanning ham hissi ruh jondandir. Zarra xokdan batartib jismlar topgan tarkib, tuproqqa yana qaytib birikmoq insondandir. Zamin vatan onada, bitilgan peshonada, avvali ostonada tug'ilgan makondandir. Turkiy el og'a-ini, o'zbekdir bosh bo'g'ini, tarixda bor o'rini taniqli Turondandir. Turli elat, turli til, urf-odati xilma-xil, barchasi totuv ahil bo'lmog'i sultondandir. Yurtda tinchlik barqaror, hamma ogoh va hushyor, aylaguvchi e'tibor fidoyi posbondandir. Qayga boqsang qurilish, islohotu burilish, tinmay olg'a surilish musaffo osmondandir. Kundan kun izchil ravon, turmush obod farovon, oshgan har marra davon berilgan imkondandir. Yoshlar quchmoqda zafar, jahon havasla qarar, O'zbekiston yuksalar, bog' ko'rki bog'bondandir. Buyuk kelajak uchun sarflab tanda bor kuchun, el yurtim deb yonib chin yashamoq vijdondandir.